Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan qisqa ko'paytirish mavzusini davomini ko'rib ketamiz. Ikkinchi hissa qildim. Kecha ozgina ko'rib ketgandik avvalgi darsimizda. Bugun o'tadigan mavzuyimiz yig'indining kubi va ayirmaning kubi mavzusini ko'rsataman va imkoniyat darajasida agar vaqtimiz yetsa bundan keyingi formulalarni ham ko'rsataman. Kecha 92 gacha ko'rgan bo'lsak, bugun 93 dan 85 gacha ko'rar ekanmiz. 1585. 1493 dan 1585 oralig'ini ko'ramiz. Mana shu oralig'ni ko'rib chiqamiz. Shu oraliqdagi misollarni ko'rsataman. Qisqa ko'paytirish formulалaridan yig'indining kubi, ayirmaning kubi va kvadratlar ayirmasi mavzusini ko'rsataman. Tushunarlimi? Kecha yig'indining kvadratini ko'rdik, bugun kubini ko'ramiz. Kecha ayirmaning kvadratini ko'rgan edik, bugun kubini ko'ramiz. Tushunarlimi? Va kvadratlar ayirmasini ham ko'rib ketamiz. Mana shu 3 ta formulani bugun ko'rib chiqamiz. Yig'indining kubi degani yig'indidan nechta bor degani? 3 ta yig'indi ko'paytirilyapti degani ekan. Ayirmaning kubi degani ham ayirmadan 3 ta bor degani ekan. Endi kecha sizlar bilan ikkita yig'indini o'rniga nima qo'yib ketdik? Ikkita yig'indi nimaga teng bo'lardi? Mana ikkita yig'indini o'rniga men yozib ketaman. A kvadrat plus ikkita AB plus B kvadrat. Shunday desam bo'ladimi? Ikkitasini kecha ko'paytirib yodlab ko'rdik, ha? Kvadratni. Ayirmani o'rniga ham A minus B. Buni ikkitani o'rniga A kvadrat minus ikkita AB plus B kvadrat qo'ydik. To'g'rimi? Shu ikkalasini ko'paytirsangiz shu narsa paydo bo'lishini kecha ko'rib ketdik. Endi 3 tasini ko'paytirganimizda 3-chisini mana ko'paytirib chiqamiz. Nima bo'ladi? A ni A kvadratga ko'paytirsangiz A ning kubi. A ni 2AB ga ko'paytirsangiz plus 2A kvadrat B. A ni B kvadratga ko'paytirsangiz plusdan A B kvadrat. Tushunarlimi? Endi B ni ko'paytirib chiqsak, B ni A kvadratga ko'paytirsak plus A kvadrat B shunday bo'ladimi? B ni endi 2AB ga ko'paytirsak 2AB kvadratmi? B ni B kvadratga ko'paytirsak B ning kubi. Qarang, A kubga sherik yo'qmi boshqa? A kubni o'zi plus 2AB ga A kvadrat B ga bu yerdagi A kvadrat B sherik bo'ladi. 2 ta A kvadrat B ga A kvadrat B ni qo'shsak 3 ta A kvadrat B. A B kvadratga 2 ta A B kvadratni qo'shsak 3 ta A B kvadrat. Plus va B kubga sherik yo'q, B ning kubini yozib qo'yamiz. Mana bu yig'indining kubi formulasi. Tayyor holati yig'indining kubi. Endi xuddi shunday buni ham ko'paytirib chiqsangiz nima hosil bo'ladi? Birdaniga yozib ketaman, maylimi? A ning kubi minus 3 ta A kvadrat B plus 3 ta A B kvadrat plus minus B ning
kubi paydo bo'lar ekan. O'zingiz isbotlab qo'yasiz ikkinchisi. Ko'paytirib. Bitta ko'paytirib chiqsangiz, mana shu narsa hosil bo'lar ekan. Buning nomi, buni nima deb ataymiz? Yig'indimi bu? Qarang, boshida yig'indi deganmidi? Yig'indining nimasi ekan? Bunisi esa tushunarlimi? Xo'p, endi kechagi bugungi formulalarni yodlash usulini o'rgat. Esda qolish uslubi. Kecha yig'indining nimasini o'rgandik? Kvadratini o'rgandik, a? Yig'indining kvadratida a ning kvadrati, birinchisining kvadrati deb yozar ekansiz. Birinchisining kvadrati. Va nechta ifoda ko'ryapsiz shu yerda? 3 ta. 2ab. Uchalasini ko'paytirib chiqamiz. 2ab bo'ladimi? Endi navbat nimaga keldi? B ga keldi. B ning nimasi? Kvadrati deb yozib qo'yamiz. Shu ikkita ab ni shunchaki o'zini yozib, kvadratlarni qo'yib qo'yamiz va o'rtaga nima yozib qo'yar ekanmiz? Uchalasini ko'paytirib yozib qo'yar ekanmiz. Ayirmasida ham xuddi shunday. Ayirmasida nima qilamiz? AB ni o'zini yozamiz, kvadratlarini qo'yib qo'yamizdan uchalasini ko'paytirib yozamiz. Uchalasini ko'paytirsak, qarang. 2 ni a ga ko'paytirsak 2a, minus b ga ko'paytirsak minus 2ab bo'ladimi? Minusni ham eslab qolsak bo'ladimi ekan? Minus bitta ko'paygani uchun 2ab va bu yer plus bo'ladi har doim. Tushunarlimi? Kvadratni oldi plus bo'ladi. Bugungi formulani yodlash uslubi qanday bo'ladi? Bugungi formulani yodlash uslubi yig'indining kubi bo'ladigan bo'lsa, shunchaki ikki chekkaga nima qo'yasiz? O'sha yig'indining a'sini va b'sini qo'yib, kublarini qo'yib qo'yasiz. O'rtalarga nima qo'yasiz desangiz, qarang. 3 ni ko'paytirasiz a ga va b ga. 3ab bo'ladimi? Shu 3ab ni 2 marta yozib olasiz. 2 marta yozib olgandan keyin bir marta a ni ustiga kvadrat qo'yasiz, bir marta b ni ustiga kvadrat qo'yasiz. Tushunarlimi? Buni ham xuddi shunday eslab qolsangiz bo'ladi. Shunchaki ishoralarni farqini eslab qolsangiz bo'ldi bunda. Ayirmaning kvadrat kubida ikki chekkadagi a dan keyin va b dan oldin minus bo'ladi, o'rta plus bo'ladi. O'rtadan boshqa joyi minus. Yig'indida esa hammasi plus bo'ladi. Mana shunday solishtirib eslab qolsangiz, yaxshiroq eslab qoladi. Va uchinchi formulamiz kvadratlar ayirmasi deb nomlangan. Bu har birining ustida kvadrat bormi? Shuning uchun kvadratlar deyapmiz. Kvadratlar ayirmasi. Men sizlardan so'rasam, yig'indining kvadrati qanaqa bo'ladi desam, aytib berishingiz kerak. A kvadrat plus 2ab plus b kvadrat. Ayirmaning kvadrati nima bo'ladi desam, a kvadrat minus 2ab plus b kvadrat deyishingiz kerak. Va yig'indining kubi nima bo'ladi desam, a kub plus 3 a kvadrat b plus 3ab kvadrat plus b kub. Ayirmaning kubi nima bo'ladi desam, a ning kubi minus 3 a kvadrat b plus 3 ab kvadrat va minus b kub bo'lar ekan deb aytasiz. Kvadratlar ayirmasi qanday bo'ladi? Qarang. Kvadratlar ayirmasi ikkita ko'paytma bo'lar ekan. Faqat bittasi yig'indi, bittasi ayirma.
Kecha ko'rganimizda kvadratlar ayirmasida ikkalasi ham yig'indining kvadratini nima dedik? Ikkalasi ham yig'indi edi. Ikkita yig'indi ko'paytmasi. Ikkita ayirma ko'paytmasi. Bu esa nima ekan? Bitta ayirma bilan bitta yig'indini ko'paytmasi ekan. Kvadratlar ayirmasi. Buni ham bitta ko'paytirib chiqsangiz, a ni a ga ko'paytirsangiz, a kvadrat, a ni b ga ko'paytirsangiz, ab plus ab bo'ladimi? Endi b ni ko'paytirib chiqasiz. b ni a ga ko'paytirsangiz minus ab bo'ladimi? Bunga ko'paytirsangizchi minus b kvadrat. Bu ikkalasi 0 bo'lib ketadimi? A kvadrat minus b kvadrat bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, a kvadrat minus b kvadrat bitta yig'indi va bitta ayirmaning ko'paytmasiga teng ekan. Tushunarlimi? Tushunarli bo'lsa, bugungi mavzuyimizdagi formulalar mana shular asosida misollarni ko'rib o'tamiz. Bitta ko'chirib olasiz, misollarni davom etamiz. Hozirgi o'rgangan formulamiz asosida quyidagi misollarni ko'rib chiqamiz. N plus m ning kubi. Yig'indining kubimi? Biz buni o'rgandikki, n kub plus 3ta nm plus 3ta nm va plus m kub deb yozib olamiz. To'g'rimi? Qarang. N va m ni qo'yib, ustilariga kublarni yozamiz. 3nm ni 2 marta yozamiz dedik va bir marta n ning ustiga kvadrat qo'yamiz va bir marta m ning ustiga kvadrat yozamiz. Tushunarlimi? Xo'sh, s ning kubi plus 3ta s 5 plus 3ta s 5 plus 5 ning kubi. Shuni yozib olamiz, birinchi. Va s ning ustiga kvadrat bir marta 5 ning ustiga kvadrat yozamiz. Hisoblab qo'ysak buni nima bo'ladi? S ning kubi 15 s kvadrat plus 5 ning kvadrati 25. 25 ni ko'paytirsak 75 ta s plus 125 bo'ladi. To'g'rimi? Qiyinlik qilmaydi. Bu yana aytayin, yodlanadigan formulalar. Yodlamasak bo'lmaydi bu formula. Maylimi? Shu paytgacha nechta formula o'tgan bo'lsak, o'shalarni yodlab olishimiz kerak. Asosiy formulalar. Keyingisi, ayirmaning kubi. N kub 3ta nm 3ta nm va m ning kubi. Shunday deb yozib olamiz, ha? Ishoralar bitta bu yer plus, qolgani minus. Minusligida, to'g'rimi? Va kvadratlar qo'yib chiqamiz. M ning ustiga kvadrat, ikkinchi m ning ustiga kvadrat qo'yamiz. Qiyin emas endi. Yodlab olish uslubini o'rgandik. Shunchaki o'rniga qo'yib chiqsak bo'ldi. Keyingisi 2s minus 1 ning kubi. 2s ning kubi. Mana shunday yozing, maylimi? Havuz qo'ysangiz ikkalasiga ham tegishli deganda-da. Havuz qo'ymasangiz ikkalasiga ham tegishli emas bu qoladi. Va 3 ko'paygan 2s ko'paygan 1, 3 ko'paygan 2s ko'paygan 1 va 1 ning kubi. Shuni deb yozib olamiz, ha? Ishoralarga keladigan bo'lsak, minus bo'lsa o'rta plus, qolganlari minus va kvadratlarni qo'yib chiqamiz. 2s ni ustiga kvadrat qo'yamizmi? Qavusga olib kvadrat qo'yamiz. Va bu tomonda 1 ning ustiga kvadrat qo'yamiz. Shuni hisoblab qo'ysak, 2s ning kubi 8s kub minus 2s ning kvadrati 4 bilan 3 ko'paysa 12s kvadrat bo'ladimi? 1 ni ko'paytirsak ham o'zgarmaydimi? Plus 6 ta
1'ning kvadrati 1. Ko'paytirsak o'zgarmaydi. 6 tasi bo'ladimi? Minus 1'ning kubi 1. Tushunarlimi? Tushundingizmi? Yaxshilab qarab turinglar. Azizbek. Keyingiz. Yig'indining kubi. Yozib chiqamiz, qarang. 2 taqsim 3 b s kvadrat. Mana bir marta buni yozdimmi? Shuni ustiga nima qo'yaman? Kub. Plus bo'lsa hammasi plusmi? 3 ko'paytiraman. 2 taqsim 3 b s kvadrat ko'paytiraman necha? B kub. Yana shu narsani bir marta yozib olamanmi? 3 ko'paytiraman. 2 taqsim 3 b s kvadrat ko'paytiraman b kvadrat. 2 marta yozib oldimmi? Endi nima qilaman? Plus 2 taqsim 3 b s kvadrat to'rtinchi bo'ladi. hali darajalarni qo'yib chiqmam-ku o'rtaga. b kubning nimasi? Mana bu kub bo'lsa, mana bu ham kub edi. Kubi. Endi shuni soddalashtirsam, mana bu nima bo'ladi? 2 ning kubi 8. Mana bu qarang. Mana bu a ning o'rnida turibdi. Bu b ning o'rnida turibdi. Kvadratlarni qo'yib chiqamanmi endi? Mana qo'yib chiqdim. Bir marta a ning ustiga kvadrat qo'yardik, bir marta b ning ustiga kvadrat qo'yardik. Xuddi mana n ning ustiga va m ning ustiga qo'yganimizda n ning o'rnida bu ifoda turibdi, m ning o'rnida bu ifoda turibdi-da mana. Tushunarlimi? Hisoblaymiz. 8 bo'ladi bu. Buchi 27. B ning kubi s ning 6-si plus 2 taqsim 3 ning kvadrati 4 taqsim 9. 4 taqsim 9 qarang. 3 ko'paytiribdi nechiga? 4 taqsim 9 b kvadrat s ning 4-si plus bular qisqarib ketadimi? 2b s kvadrat ko'paygan nechinchi bo'lib qoladi? b ning 6-si plus bu b ning 9-si bo'lib qoladimi? Hali ham soddalashmadi. Bu bilan bu qisqaradi. Uchtadan 8 taqsim 27 b kub s 6 plus 4 ta b ning nechinchisi? Bu yerda mana buni qo'ymay ketibmiz-ku. S ning 4-sidan keyin b ning 3-sini yozish kerakmidi? B ning 2-si bilan b ning 3-si b ning 4 ta b ning 5-simi va s ning 4-si. Tushunarli? Bu yerchi plus 2 ta b ning 7-simi? S ning kvadrat plus b ning 9-si. Mana endi yakuniy javobga keldik. Tushunarlimi? Shunchaki o'rniga qo'yib chiqyapmiz. A ning o'rniga buni qo'ydik, b ning o'rniga mana buni qo'ydik. Ozgina ko'proq ifoda-yu, lekin addin-addinni yozib hisoblab chiqsak bo'ladi. Tushunarlimi? Keyingi ifodamiz. A ning o'rnida A ning mx turibdi. B ning o'rnida B ning nx turibdi. A ning mx birinchi to'liq yozib chiqayman. 3 ta A ning mx, B ning nx, yana shuni 3 ta A ning mx, B ning nx va B ning nx. Shunaqa qilib 4 ta bo'lakka bo'lib olamanmi? Bir marta buni ustiga nima qo'yaman? Kub, buni ustiga kub. Bir marta A ning mx'ning o'rniga kvadrat, bir marta B ning nx'ning ustiga kvadrat. Ishoralarga keladigan bo'lsak, minus bo'lsa, bu yer plus, bu yoqlar
minus. Bu nima bo'ladi? A ning 3m'si bo'ladimi? Minus 3 ko'paygan A ning 2m'simi? A ning 2m'si ko'paygan B ning n'si plus 3 ta A ning m'si B ning 2 n'si minus B ning 3 ta n'si. Mana javob. Endi har doim birinchi 4 ta bo'lakka bo'lib yozolmaysiz. Men sizlarga tushunarli bo'lsin deb 4 ta bo'lakka bo'lib darajalar qo'yib hisoblab beraman. Aslida bir boshidan hisoblab chiqasiz. Tushunarlimi? Nima dedingiz? Bunaqa javob yo'q. Bunaqa javob yo'q bo'lsa, bunaqa savol ham yo'q-da. Nechinchisi edi? 1508. Bu kvadratini ko'rsatgan ekan-da. Biz kubini ochdik-ku, aytdim-ku, bunaqa savol ham yo'q-da. Kitobimizda mana buni kvadrat deb ko'rsatgan. Biz kubligini ishlab chiqdik. Maylimi? Rozimisizlar? Kubligini ishlagan odam kvadratini aniq ishlay oladi, endi. Xo'p, davom etamiz. Buning kubi. Qarang. 4 ga bo'lib yozib chiqmayman. Endi sizlarni yodladi deb faraz qilamiz. Formulani yodlab oldik. Birdan qo'yib ketiladi, bir boshidan qo'yib ketiladi. N ning kubi 3n kvadrat m 3n m kvadrat plus m kub deb bir boshidan yozib ketiladi. Tasavvur qilgan holda bir boshidan yozib qo'ying. 2x m ning 3-chi. Plusmi? Plus bo'ladi. 3 ko'paygan 2x m ning kvadrati ko'paygan 3 ta y m. Shunday bo'ladimi? Plus 3 ko'paygan 2 ta x m ko'paygan 3 ta y m ning kvadrati plus 3 ta y n ning nimasi? Kubi. Hisoblaymiz buni. 2 ning kubi 8, x m ning kubi x 3 ta m plus 2 ning kvadrati 4 mi? 4 kere 3 12. 12 ni 3 ga ko'paytirsak 36. X ning 2 m'simi? Y ning n'si plus 6 mi bu? 3 ning kvadrati 9 mi? 9 kere 6 9 kere 6 54. X ning m'si, Y ningchi 2 n'si. To'g'rimi? Plus 3 ning kubi 27, Y ning n'sini kubi Y 3 ta n. Mana shunday ishlanar ekan. Tushunarlimi? Bir boshidan qo'yib ketaveramiz. Endi qarang. Bizga buni kub holatga yozib bering. N kub 3 ta n kvadrat m 3 ta n m kvadrat plus m kub. Buni yodlab oldingiz-ku. N plus m ning nimasi bu? Kubi degan formula. Agar to'g'ri bajarilganligini tekshirish uchun qarasangiz, ikki tomonda n ning nimasi bor? Kublarini ko'rasiz. O'rtada 3m. Uchalasini ko'paytmasi 2 marta yozilgan bo'lishi kerak. Bir marta n ning ustiga, bir marta m ning ustiga kvadrat qo'yganmiz. Shundagina to'g'ri bajarilganligini tekshirib chiqsak bo'ladi. Tushunarlimi? Bu misolimizda
Shu misolda ozgina ko'chiraylik o'rtamonga. Xo'sh. Ming plyusmidi? 300 a plus 30 a kvadrat a'ning kubi. Shundaymi? Qarang, buni maydalab olaman. 1000 ku bu 10 ning kubi deganida. 1000. To'g'rimi? Plus 3 ko'paygan 100 deganimi? 3 ko'paygan 100 mi? 100 demaymandan 10 ning kvadrati deb yozaman. Bo'ladimi? Ko'paygan a plus 3 ko'paygan 10 desam bo'ladimi buni? A ning kvadrat plus a ning kub. Yana ikki chekkani ushlayman. Ikki chekkani ushlayman. Bu chekkada 10, bu tarafda a bor. Hammasi plus bo'lgancha o'rtasi plus ekan va kubini qo'yib qo'yaman. To'g'ri bajarilganligini tekshirish uchun uchalasini ko'paytmasi 3 ko'paygan 10 ko'paygan a, 3 ko'paygan 10 ko'paygan a, 3 ko'paygan 10 ko'paygan a. Bir marta 10 ning ustiga kvadrat, bir marta a ning ustiga kvadrat qo'yilgan. Tushunarlimi? Endi mana buni birdaniga yozsam bo'ladi. 5 plus 3 ning kubi deb. Kim tushundi? Yoki kim tushunmadi? Ben şuradan. Sen ne yazma. 5 ning kubi qarang, o'rtada uchalasini ko'paytmasi, uchalasini ko'paytmasi. Mana. Uchalasi deganda darajani ham nazarda tutayapman-da. 3 5 3. 3 5 3. 3 5 3. Tushunarlimi? 2 marta yozilgan va kvadrat bir marta 5 ning ustiga, bir marta 3 ning ustiga qo'yilgan. Bu 8 mi? 8 ning kubi nechi bo'ladi? Yo'q. 512 bo'lsa kerak. Qaysi javob 512? Ana shu javob. Tushunarlimi? Shu joyda tushunmaganingiz bormi yo'qmi? Shu joygacha. Tushunmaganingiz bormi yo'qmi? Xonzoda. Qaysi biriga tushunmadingiz? Misollar. Hammasiga tushundingiz. Demak, mana shunday ishlanar ekan. Bitta ko'chirib olasiz, yana davom etamiz.